Yana bir bor assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilar. Akamiz chiroyli bitta video qo'yib deyishyapti. Mana rasmini xullas adellar sotadigan akamiz. Bu akamiz joyi bozordan kiraverishda. Roshni aytavering narxlarini. Bular 15 mingdan dastxonliklar 15 mingdan boshlanar ekan. To'rlik 3,5 metrligi 110 ming so'm. O'rtasi to'rlik 3,5 metrlisi 110 ming so'm ekan. 2 metr. 3,5 ga 2 metr. Aha, keyin qanaqalar bor? Ha, shuna rasilkalar, har xillari bor deyishyapti. Nimalarchi prasnilar qanchadan? Boshidagilar 15 ming so'm. Ha, kichkinalar 15 ming so'mdan ekan. Boshladi. Kichkina xon topdilar. Eng kichkina razmer shu ekan. Keyin pastellar. Pastellar. Naskalar jup 8 mingdan. Nasllar jupi 8 ming so'm ekan, shu bolishga kiygizadigan. Bular 75 mingdan bir kishiliklar. Bular 75 ming bir kishilik prasnina padadiyanik. Prasnina padadiyanik nalichka. Bular 2 kishiliklar. 2 kishiliklar Mana shu 3 ta qatori 110 mingdan. 3 ta qator 110 ming so'mdan ekan. Rasvetkalarni ko'ryapsizlar. Shu rasmda qanaqa bo'lsa, xuddi shunaqa chiqadi deyishyapti. Bular jatka bular. Nima? Jatka bular materiali. Jatka material jatka deyilar ekan. Bulari 115 mingdan o'tdi. Bular narxi optimga 115 ming. 115 ming. 2 kishilik ekan bu. Rasvetkalari ko'p bular. Rasvetkalar sirop deyishyapti. Sertifikatlar bor, bular pachka. Ana momoq adiyollarchi? Momoqlarimiz bular 75 ming bir kishiligi. 75 ming bir kishiligi, Kishiligi 115 ming. 2 kishiligi 15 ming. 115 ming so'm 2 kishilik ekan. Bitta shu dasturxonlar. Bu yoqda dastxonliklar, momoq adiyollar. Bular endi shulardan, ha? Shulardan bular. Mana shular ham yumshoq momoqdan bor. Bular ham shu yumshoq momoq adiyolchalardan ekan. Qalin katta adiyoldan ham olibgan. Rosa sezon bo'lyapti-yu. O men ham ikkita oldim mana endi. Mana shular Kattalarni qaranglar buni. kishilik mana 115 ming. 2 kishilik 115 ming so'm ekan shuni narxi. Xullas shunaqa gaplar, telefon nomeriga telefon qilib bemalol gaplashib, har qanaqa yangilik ma'lumotni olaverasizlar. 99 Telefon raqamlari 99lik 070 070 78 88 78 88 raqamiga uchun gruppa bor. aloqaga chiqinglar. Sotuvchilar uchun addan o'zlarining gruppasi bor ekan. Telefon qilib bemalol gruppasiga maxfiyda ulanib, har xil yangiliklardan ma'lumotlar olishlaring mumkin. Savdo qizyapti. Aka savdoyingiz bersin. Charchamang.